Aynan mana shu Eronda ishlab chiqarilgan Gorji firmasining 25 talik damash naborni hozir shu kecha kunduzgacha do'konimizda 365 ming so'mdan, ya'ni 360 ming so'mdan sotib kelyapmiz. Eng qiziq joyi, katta partiyada yuklarimiz kelgan. Mana buni qaranglar. Bu ham Gorji, ichida 30 ta narsasi bor. Endi eng qiziq joyi narxi. Narxi bundan arzon narxda sotuvga chiqyapti. Ham predmet ko'p, ham arzon narxda. 299 ming so'mdan ichida 30 ta narsasi bor damash naborimizni beraveramiz. Qarang, nima bor. 6 ta pili, 6 ta kosa, 6 ta 6 litrlik, 6 ta 7 litrlik, 2 ta mana bunaqa lagani bo'ladi, 4 ta mana bunaqa salatnisasi bo'ladi. Bu yerda har xil gullar bor, o'zinglar bemalol tanlab olishinglar mumkin. Mana bu gullarni qaranglar, sifatlari juda ham zo'r. Endi aynan bitta gulni menga mashina berasizlar deb 2 kundan keyin kelolmaysizlar, chunki eng hadovi ketayotgan gullarni bilasizlar, odamlar birinchilardan bo'lib olib ketadi. Korobkasini qaranglar, korobkasi ham mana ko'rishinglar mumkin. Katta 12 kishilik korobkasidan bo'ladi. Tovarni vidi bor, bemalol sovg'aga bersanglar ham bo'ladi. O'shaning uchun foydalanib qolinglar, lekin bitta o'q bilan ikkita quyonni urib olsizlar. Ham 30 ta narsa bor, ham bundan arzon bor. Foydalanib qolinglar.